Yok, neyi nasıl böyle iyi. Chiroyli. Bu himoyalash oynasi. Chuxol. Va quloqchinlar. Endi navbat Note 30 Pro ga. ...15 wattlik simsiz quvvatlagich. Smartfon qutisi ichida. Bunaqasi hali bo'lgani yo'q. Birinchi marta. Juda ham chiroyli. Ana endi smartfonni o'zini ochib ko'ramiz. E'tibor bersangiz, smartfonni korpusi, ya'ni orqa tomoni yorug'lik tagida to'vlanadi har xil ranglarda. Bunda ham himoyalash oynasi bor. Albatta chuxol. Ko'rinishi dahshat. Quvvatlagich ismi quloqchinlar. 68 wattli quvvatlash bloki. 68 wattli. Bilganingizdek, bugun Infinix Note 30 Pro haqida gaplashamiz va uni Infinix Note 30 bilan solishtiramiz. Xullas, salom. Bu Technoplov, men Faris Abduraimovman. Sadi boss. Xo'da. O'tirishga ham qo'yilsin. Qayoqqa ketdi? Bilmadim. Har doimgidek dizaynidan boshlasak, dizayni boshqa smartfonlarga qaraganda sal boshqacha. Ayniqsa kamera o'rolchasi. Menimcha kattalashtirib yuborilgan. Aytishlaricha, kamerasi suratga olishi boshqa leveldamish. Buni albatta sinab ko'ramiz. Yana Infinix kompaniyasida aytishlaricha, bu oynadan tayyorlangan birinchi Infinix lineykasi. Smartfon uncha og'ir emas, 203 gram ekan. Yonida har doimgidek bloklash tugmasi va unda juda ham tez ishlaydigan barmoq izi skaneri. Teparoqda har doimgidek microSD uchun slot va ikkita SIM karta uchun slotlar mavjud. MicroSD qo'ygan taqdiringizda ham sizda ikkita SIM karta uchun joy mavjud bo'ladi. Aytgancha, bu smartfon nimasi bilan e'tiborimni tortganini aytaymi? Bu smartfon 68 wattlik quvvatlagichga ega va u 30 daqiqa ichida birdan 80% gacha to'la oladi. Menimcha bu zo'r ko'rsatkich. Note 30 da esa 45 wattlik quvvatlagich chiqadi, 68 wattlik emas. Note 30 ning o'zi ham 219 gram ekan. Note 30 Pro dan sal og'irroq. Yana bitta narsa, bu smartfonda NFC mavjud ekan. Menimcha bu juda yaxshi, chunki bugungi kunda chiqarilayotgan ko'p smartfonlarda NFC mavjud emas va bu juda ham yomon. Bulardan tashqari, qutisidan himoya oynasi, case va sovg'a sifatida 15 wattlik simsiz quvvatlagich chiqib keladi. Siz shunaqasini ko'rganmisiz? Men ham smartfon ichiga 15 wattlik simsiz quvvatlagich qo'yishlarini birinchi marta ko'rishim. Respekt. Displeyga keladigan bo'lsak, displeyi 667 dyumlik 120 Hz yangilanish tezligiga ega Full HD Plus AMOLED display. Umuman olganda bu segmentdagi smartfonlarning ko'pida AMOLED display turadi, lekin hammasida ham 120 Hz yangilanish tezligi yo'q. Bundan tashqari, displeyda yuzni tanib olish datchigi mavjud va tan olish kerak, u juda ham tez ishlaydi. Umuman olganda ekran kattaligi yoqdi. Sizgacha katta ekranli smartfonlar yoqadimi? Izohlarda yozib qoldiring. Qaytgancha yorug'ligi haqida aytish esdan chiqibdi. U bu yerda 900 nit. Tasavvur qilyapsizmi? 900 nit. Bu degani u ba'zi bir noutbuklarning displeydan ham yorug'roq. Note 30 da esa 678 dyumli 120 Hz yangilanish tezligiga ega ekran va bu yerda yorug'lik maksimum 580 nit ekan. Kamerasiga keladigan bo'lsak, bu yerda 108 megapiksellik kamera mavjud. Portretlar uchun 2 megapiksellik modul, sun'iy intellekt moduli va e'tibor bering, 32 megapiksellik frontal kamera. Tasavvur qilyapsizmi? 32 megapiksel. Kamerasi 2K video yozishga qodir. Faqat 30 FPS'da. Albatta 1080 ham yoza oladi va unda bemalol 60 FPS. Ko'p gapirmayman, testlar ekraningizda. Note 30 da esa 64 megapiksellik asosiy kamera, 2 megapiksellik portret moduli va sun'iy intellekt moduli. Lekin shunga qaramay kamerasi 4K
30 fps videoga olish xususiyatiga ega ekan. Frontal kamerasi esa 16 megapiksellik. Note 30 Pro ga qaraganda naqd 2 barobar kam piksellar. Yuragi haqida ham aytib o'tish kerak. Bu yerda u juda ham kuchli. Bu yerda MediaTek Helio G99 turibdi. Mana bu esa testlar natijalari va o'yindagi testlar. Yuraklar ham bir xil ekan AKG Infinix'larda. MediaTek Helio G99 o'yinlarda o'zini ko'rsata oladi va aytib o'tish kerak, G96 ga qaraganda uning ishlab chiqarish kuchi 12.49% ga ko'proq va grafik protsessori esa 9% ga kuchliroq. Xotiralarga keladigan bo'lsak, bu yerda 8 GB'lik RAM xotira va albatta uni 16 GB'gacha ko'tarish mumkin. Sun'iy tarzda albatta. Doimiy xotiraga keladigan bo'lsak, bu yerda 256 GB mavjud. Qolaversa, doimiy xotirani microSD qo'yib 2 TB'gacha ko'tarish mumkin. 2 TB'gacha o'yinlar uchun juda mos keladi desam ham bo'ladi. Note 30 da ham xuddi shunday holat. Bu yerda 5000 mAh soatli batareya, smartfon PD3.0 protokolini qo'llab-quvvatlaydigan xohlagan tez quvvatlagich bilan quvvatlana oladi. Agarda PD3.0 protokoli nimaligini bilmasangiz, izohlarda yozib qoldiring va men Nano O'zbekda u haqida video tayyorlashga harakat qilaman. Qolaversa, bu yerda reversiv quvvatlanish mavjud ekan. Bu degani siz Note 30 Pro dan boshqa smartfonlarni quvvatlantirish imkoniga egasiz. Qolaversa, bu yerda bypass quvvatlanish tizimi mavjud. Bu degani siz smartfonni quvvatlagichga ulagan paytda quvvatlanish to'g'ridan-to'g'ri quvvatlagichdan yetib keladi. Bu degani quvvatlagich batareyani quvvatlantirmasdan birdaniga smartfonga keladi. Bu tizim bilan siz bemalol o'yinlarni o'ynashingiz mumkin va bu paytda smartfoningiz qizib ketmaydi. Mana shu narsasi menga juda yoqdi to'g'risi, chunki smartfon qizib ketishi bu ko'pgina gamerlarning dardi. Yana bu yerda VC Liquid Cooling tizimi mavjud. Bu tizim smartfonni qizib ketishini oldini oladi. Bu smartfonda jami 10 ta sovutish qatlami mavjud bo'lib, ularning maydoni 2000 kvadrat millimetrga yetadi. Mana shularning hammasidan tashqari 1000 siklgacha sizning smartfoningizning batareyasining foizi tushib ketmaydi. Note 30 da ham xuddi shu xususiyatlar mavjud, lekin unda qutidan 45 wattlik quvvatlagich chiqadi. Ana endi karnaylar haqida gaplashsak. Hozirgi vaqtda smartfonlarda karnaylar, ya'ni kolonkalar, bu juda ham muhim attribut emas, lekin shunday bo'lsa-da, bu yerda JBL texnologiyasiga asoslangan stereo dinamiklar mavjud. Note 30 da ham xuddi shunday. O'zi bunaqa katta sound kompaniyalari bilan kollaboratsiya faqat flagmanlarda bo'lardi, lekin ko'rib turganingizdek, Infinix da ham bu kollaboratsiya mavjud. Narxi arzon bo'lishiga qaramasdan. Narxlarga keladigan bo'lsak, Note 30 87 ta osh narxiga to'g'ri keladi. Note 30 Pro esa 112 ta osh narxiga teng. Aytgancha, osh narxini biz 25 ming so'mdan hisoblaymiz. Tasavvur qiling, 16 GB RAM xotira, 256 GB doimiy xotira, 108 megapiksellik kamera, 68 wattlik quvvatlagich bloki va 15 wattlik simsiz quvvatlagich atigi 112 ta osh narxida. Menimcha, bu bunaqa komplektatsiya uchun juda yaxshi narx. Qayerda eding? Kofe ichib keldim. Sadi bos desam, sen kofe ichishga ketdingmi? Ha, sen ssenariylaringdan shunaqa charchaganimdan-chi, xayolim ketib qolib, kofe ichgan, ketib qolman. Nimani bosish kerak, davay. Ko'rganingizdek, Sadi to'yini o'ylab, xayoli ham joyida emas. Shuning uchun Sadi o'xshab qarib keyin o'ylangandan ko'ra tezroq o'ylanish kerak. Check. The grills in my mouth, double as a freeze, but the grills in my